Так, bolalar, videoda aytilgan Telegram kanalimiz shu. Telegram kanalga kirsanglar, Telegram kanalimiz ссылка si bor. Telegram kanalda, xo'p, nima bor? Signal kanalimiz bor, shu bor. Bo'ldi, bolalar, shu Telegram kanalga o'tib obuna bo'lib qo'yinglar. Nasib bo'lsa, Telegramda endi telefon bilan pulda shu aytilgan 100 million so'm плюс ikkita telefon har strimda tarqatilinadi. Xo'p, bolalar, hammaga omad bo'lmasa. Xo'p, bolalar, nima gap, charchamayapsizlarmi? Tuzingizlar, bolalar, bugun gaming sonlar summa ko'taramiz, счёт da 5 so'm bor. Так, boshlanishiga qaysi olma kirib ikki marta рисковать bo'ladi xolos, bola. Kechki payt soat 3:30da olinyapti video. Xo'p, yana bitta chiqamanmi? Мужик, bola, 600 ming yetadi menga. O'zini foydasi bo'ldi 300 ming. 900 ming. Salkam счёт da 2x qildim 20 sekund ichida. Kristal kiraman 30 ming. Qizil bitta tushadimi? Yo'q, окуп bo'ldi salkam. Bitta 03 зеленый. Voy bilan minus edim 120 ming qani. 4 3 4 3 бля, mayda summada bu ham. 744 ming, lekin пока счёт da ahvoliga zo'r. 1 million 400 o'sha 40 sekundda pul 3 barobar bo'lyapti. Negativlar uchun endi sekundlarni ham aytib ketaylik. Ko'pchilik haligi soatini qirqiydimi, minutini qirqiydimi, jalab bir nimalarni hali aytib, bir nima qilib haligi заебись уже bosh og'riq qilishyapti. 7 beradi. Harom, hozir o'tadi bitta 7. 4 6 7 pulimi borini olib, o yaxshi 2 million. 1 minutda уже pul 4 barobar ko'paydi bolalar. Yolg'on narsa kerak emas. Skrichga ham kirib 5000 dan 4 koeffitsient bor boshidan. Shunisi не то, lekin boshidan bergan o'yin sizni qiynab berdi все равно. 6 4 nima qilamiz 50 ming 25 dan. Bitta minus bor, ikkita minus bor, uchta minus bor. Beshinchi minusimiz ham bor. Yo'q, oxirida 4 qadadi. Bolalar, kanalda yangi bo'lsanglar yo videoni shu joyda ko'rayotgan bo'lsanglar, kanalda подписка bo'lib qo'ysanglar bo'ladi. Telegram kanalda hop 100 million puli bolalar har strimda просто так YouTube'da efir bo'ladi. Efirda telefon tarqatamiz. Sharti hech qanaqa sharti yo'q. U kontoradan registratsiya qil, jalab u yoqqa yugur, bu yoqqa yugur kerak emas. Просто так o'tib qo'yinglar. 4 Так. Voy бля. O'yin чё-то meni qopga soldi 200. 2 bom. Balla 2 ham yo'q. Voy onasini emsin 4. Пока живой miz yana bitta 4, 2 4 bo'ldi счёт. Qo'shib yuborish kerak shu o'rtada yo men догон qilishim kerak. Bitta 8 ga o'ta mo'tadil bo'ladi. 8 berishi mumkin. Voy бля. 15 ta laganchasi chiqib keldi. Endi chiqadi u, бля, yeb oldim. Xirromi. 2 Нормально ko'tarib yeb oldim, бля. Bolalar, videomiz 2 minut bo'ldi. Ozroq depo qilib ko'ramiz yana hozir. Bolalar, yana 100 depo bo'ldi. Pajettinat. Videomiz shu joydan davom etyapti. Negativlar bo'ladi. Все равно 9 6 бля 7 o'tdi harom. Ikkita bir xil tosh. Ikkita bir xil tosh. Berish kerak bitta. 1 6 7 нормальный 1 million 900. Double bormi? 7 нормальный 3 million so'm. Video xuddi shu joyda просто так kirdim. Shu yerda 2,5 barobar. Просто так bolalar o'yinda догон cho'chimasdan solish kerak bo'ldi. Так 195 ming unaqa laxtay summa urmaymiz, 30 ming so'm o'zimizni легендарный summa. Bitta 349 jalab 27 da endi kaka qilib yubordi. 11 koeffitsient 300 ming so'm hech nimani hal qilmaydida. Bo'lsa bir 69 bo'lsin хотя бы. 70 deydi, 69 desam chat так kommentariyada не то tushunmanglar. Так tepaga 10 ga bu xato bu narsa. Voy бля. Tepa, tepa, tepa. Yana bitta. O'tdi 335. Keyingisi xuy o'tadi. Oy бля 800 ming. Voy бля, endi xato bo'ldi. Qaranglar. 240 mingdan 1 4 bor. Voy jalab 4 ol shunaqa olgim keldi, ishoninglar, блядь. Dabbalida buchi. Endi yana bitta yeyman. Hozir 4 gacha chiqmayman. Ay jalab aytdim-u 4 o'zida yedim. Haromi. 4 6 1 million 600 bo'lsa tepasini bosgim keldi. U yaxshi bosmabman. Подряд qoqadi. Bitta qoqsa olmani, ko'pchilik bilsa kerak, подряд iga yeydida. Somsaxona qilib beradi o'zi ham. Так, bitta рисковать qiladigan joyi qanaqa risk desanglar, hozir o'zim ko'rsataman. Master klass. Qaranglar. Shu yerda ikkiga bo'laman. Videomiz 4 minut davom etyapti hali. Hop, 2 milliongacha bordik. Bitta qaytarib olaveray. O'zi bosadigan joyim turadi. 3 million bo'lsa, shu yerda yana qaytib chiqdi. 30 ming. Просто так hozir shunaqa katta summa aylantirib tursanglar, nimani hisobiga desanglar, masalan, ko'pchilik yozib qiziq bo'ladi. Nimaga bu katta summaga olib, yana kichkina summaga qaytarib olding desanglar, katta summa akkauntiga ko'rsatsanglar, mayda pulga kattaroq X ga olib chiqadi. Mana 11 da 2-3 marta ko'ryapman. 27 gacha ko'rdim. 69 da endi o'zgartirib qo'ydi pozani. Уже нормальный koeffitsiyentga olib chiqib turibdi o'yin, bilayotgan bo'lsanglar. Endi подряд yeyman hozir 3-4 qo'l. Ishoninglar, 69 ushlaymiz, bolalar, bugun video davomida. Mana men maksimalniy harakat qilaman, bitta 69 ushlaymiz. Puli qancha bilan endi bilmayman. 671 haromi. Xo'p, tepaga, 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 voy бля. Molxona qilyapti bu o'yin. Yo'q, endi nima qilamiz? 480 ming. Bir. Бля, ikkitada mana yetib keldim, qaranglar. Yana yeyman hozir. Voy jalab. Bo'ladi 2 million 800. To'g'risi, рисковать qilgim kelmadi. Ko'ryapsizlar, summa tushib chiqyapti. Просто так unaqa moment, to'g'risi, ovoz chiqmay qoladi. Risk o'layotgan payt. Счёт o'ta aylanib o'ynayapti u yoqdan bu yoqqa. Charxpalak bo'lib tepaga, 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 tepaga. Bitta 69 ushlashim borda, chiqib ketaman keyin o'yindan. 69 da нормальный 2 milliondan oshiqroq pul kelib qoladi. Bitta ushlaganimda. Nima qilamiz? 120 ming. Хотя бы to'rt, блять, 671 gacha chiqay shu pul bilan. Haromida, бля, oltini ko'rsatmayapti. Uy jalab qanaqa. Voy бля. Endi o'yinni чисто qopiga tushdim. 6 gacha 800 ming. Qoplamayapti bu. Voy onang nima. Bitta damini yeydi hozir. Yaxshi. Yaxshi, 3 million. Jigarlar, chiqish kerak. Videomiz 7 minut bo'ldi. Pul ko'tara olmadim, lekin нормальный рисковать bo'ldi o'yinda deb o'ylayman. Harakat qildik. Все равно 340 ming yaxshi pul. Harakat qilib ko'rdik, endi bo'lmadi. Бля, перебор. 18 necha? Nechadan keyin lekin men ko'p yutardim. Yutqizdim, догон 12 15 bo'ldi. Yaxshi. O'zimizni pulda bitta foyda 10 8, бля. Onang nemagur. Бля, 21 zo'rlab qo'ydi meni boru. Бля, pulimni qaytarib bersa yaxshi bo'lardi хотя бы. 20 yutdim-ov. 2,5 million. Yana bitta yutsam, pulim bo'lar ekan shu. Necha? O'yin o'zgardi, qaranglar, faqat o'zi yutadi endi. Haromi aytdim-u. Necha? Бля, bitta o'xshab ber. 15, 12, 20, бля, amini yedi yana bir marta. Necha shu ahvolda ham yutmadim men. Haromi 17, 14, 21. Yana bitta o'xshab ber. Oxirgisi. Ko'tman boshqa so'rasam, normal 3 million. Video 8 minut. Pul noldan olib chiqdim. 400 mingdan olib chiqdim pulni qaytarib. Jigarlar, рисковать qilish kerak. Рисковать qilsak, bir biron nima bo'lishi mumkin. 20 koeffitsiyentga догон. Keyin aytib o'taman, bola, videoni yangi ko'rayotganlar yo bo'lmasam так endi ko'rayotganlar bo'lsa, meni Telegram kanaliga o'tib olsanglar bo'ladi. Normal 20 ming bilan bittada mana 10 sekund ichida, 20 sekund ichida 1 million 200 ming ushladim 60 ming bilan. Telegram kanalda, bolalar, розыгрыш ketyapti. Pul плюс telefon tarqatamiz. Просто так efir bo'ladi YouTube'da. Efir kirib qo'ysanglar bo'ldi. Sizlardan hech nima ketmaydi. Бля, mono kontoradan registratsiya qil, uni unaqa qilib kel, buni ushlab kel, hech nima kerak emas. Oxirgisi bersa bermasa chiqib ketamiz. Menimcha, yetib keldi. Yo, u yetdi даже, to'rt. Hop, ikkita chip ketib yubordim. Так, nima qilamiz? Poker endi ham, pokerni bitta gazetni berib qo'yay, a? Bo'ladi, mana 9 minut ichida. Так, счёт нормальный tushib chiqdi, lekin 21ga хует qildim. Bitta besh berdi bu ham. 21ga хует qildim, lekin boru, бля, счёт ni yomon qildi oxiriga yaqin. Ikkita qmi, 80 000. Sekin догон chiqyapmiz. Bitta 52 olma, o'ta yurak jizillab qo'yardi. Ikkita q, besh, yetti. Faqat ikkita bir xil tushyapti, ko'rayotgan bo'lsanglar. Догон bilan, бля, bitta yetmabdi anavi joyda 75ga. Ikkita j, jalab. Uchta bir xil tushsa, uchta bir xil karta, mana hozir tushyapti ko'p ikkita bir xil. Agar uchta bir xil tushsa, 70, 50 koeffitsient bo'ladi. 5 koeffitsient. Пока живой miz. 4 700 000 so'm. Догон orada qo'shib qo'shib turamiz, tiqib turamiz. 10 koeffitsient bor. Yana bitta qo'sh, 10 хотя бы yoniga chiqib ketishimga sabab bo'ladida shu. Bitta yetmadi, 5 bo'ldi. Ikki marta qo'shdi, 6 million. Videomiz 11 minut bo'ldi. Дальше ketamiz. 6 millionsa, Sanovmi yo Rezident bosaylikchi ozgina 240 dan. Boshidan bomba. Yangilik emas bu. Ikkita bomba bor. Xush kelibsizlar degani u. Yana bitta ochaman hozir bombani. Yo, 120 000. Так, 480, qani? 360 ming bor. 840, 960, 1 million 400 bo'ladi. 6 million 600, 600 ming foydadami? Foydani o'zini soldim. Xo'p, bitta minus bor. 360 ming olaman, bolalar. Или bomba, har doimgidek u joyda bomba chiqadi. Hozir yana bitta bomba chiqadi. 120 ming. 240, shuni olganim ham zo'r variant o'zi. 240 mingni aytdim-u. Bu o'yinda, бля, rezidentni maxinatsiyasini bilmasam, jalab yurgan ekanman boru. 360, 960, 1 million 200. Bosish o'ta xato. 240, 720 olamiz pulni. Oy jonim, o'ng tarafni bitta bosib yubordim adashib. Bitta 7 million so'm bor. Videomiz 12 minut bo'libdi. Voy jallablar, qirqilmayapti. Senlar uchun negativ maxsus. Bu o'yinda ko'tarishni iloji bor. Hozir максимальный ko'taraman harakat qilib 25 dan равно ga. Birinchi hozir меньше ga oldim. Нечетный. Просто так undan bunga, bolalar, bu o'yinda qaranglar, равно ushlash uchun nima qilish kerak? Endi 100 talik strategiya demayman. Chalg'itinglar o'yinni. Меньше, больше qilib turib. Mana больше ga ham, меньше ga ham uryapman. Четный ga ham, нечетный ga ham, hammasini chalg'itishga harakat qilyapman. Yana ikkita меньше urib turib, anaqa olaman. Равно olaman догон bilan. 40 ga qaranglar, bo'ldi, o'xshadi. Xo'p, 50 ming so'm равно ga bitta o'tdi. 58, 28. Так, o'zi kombinatsiya ham o'xshayapti, ko'rayotgan bo'lsanglar. 21 ga yetdi. Hozir shu o'rtada beradi равно da. 100 ming so'm, 4 ga 53. 20 ga 54. 24, jallab. Чё-то bu o'yinni yeb qo'ydimmi deymanda men ham katta gapirib turib. Voy haromi, 52, 54. Berib yuborish kerak edi, lekin nimaga bu cho'zyapti o'yin? 74, 86, 2x, 11 ga 23. Так, 59 ga 83. 19, 99, 66 ga 2, бля, bergan koeffitsiyentni qaranglar. Bitta равно da o'tkazadi, shunaqa alam qiladi menga hozir. Boshqa sonlarga ham olib turibman o'zimcha. Xromi, 29 ga 33. 15 ga 7. Voy jalab, 29 ga 28. Ko't. 77, 87. Voy jalab, yomon qilyapti o'yin. 25 ga 46. Voy, бля, kashaligini qaranglar, 15 ga 18. Что-то yaqinga o'xshayapman-da, равно ga 65 69 lardan keyin. Hop, ozgina, бля, счёт tusha olmasa yo'qmi edi? 55 ga 99. Voy, jalab. 53 83. Что-то qiynab qo'ydi o'yin meni. 88. Scratch card qani? O'qib qo'ydim чисто, jalab. Chiqib ketaverish kerakmi deyman o'zi. 60 chillikka uramiz. G'ishtinga догон bo'ladi, bolalar, qaranglar. Chillik bormi? 480 ming g'ishtinga. Bir, ikkita. Voy, бля, uchta сердце berdi подряд iga. E, hammang namiga endi beradi-da, блядь. Pul tugaganda. E, og'zingga qo'tag'an, бля, bolalar, harakat qildik, mana shu равно bo'lishi men shu o'yinni ko't qildi. Endi nima deymiz? Bolalar, kanalda yangi bo'lsanglar, подписка bosib qo'yinglar. Описание da Telegram kanalimiz bor. Nasib bo'lsa, keyingi videolarda ko'rishguncha.